ATA Animation Studio taqdim etadi. Al-Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siratlari asosida. يا رسول الله يا غالي فرحة الدنيا بميلادك نورت بيك الليالي لما بالخير جه معادك كل شبر مشيت عليها تحت قدمك فخر بيها رحمة للعالمين محمد كل أرض الله بلادك يا حبيب الله يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا رسول الله محمد يا ابن عبد الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا ابن عبد الله Allohning habibi Muhammad. Birinchi fasl, ikkinchi qism. Allohim payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlaring bo'lsin. Bu salovatlaringdan ruhim jonlansin. Yo'llarim ochilsin, hujjatim yuksalsin, qalbim ziyoga to'lsin. Ko'z o'ngida farzandi qurbon bo'layotgan onaizor nima qilsin? Qilgan nazri tufayli o'g'lini so'yish uchun qo'liga zo'rg'a pichoq tutgan ota nima ham qilsin? Hozirda uning ko'nglidan o'tayotgan kechinmalarni ko'rib turgandekman go'yo. Ey Quraysh sayidi, menda bunga yechim bo'ladigan bir fikr bor. Ayt, tezroq gapir. Hijoz donishmandlari huzuriga bor. Zora ular biror yo'l ko'rsatsalar. Ey Robbim, ey Robbim, ey Baytulloh Robbi, bizga yordam ber. Meni qutqar Ka'ba Robbi. Qalbi tilka pora bo'layotgan onaga rahim qil. Ko'z o'ngida erining qo'llarida jigarbandi qurbon bo'layotgan onaizorga shafqat qil.
ey Baytullohning Robbi, rahming kelsin. Aytishlaricha, Hijoz donishmandi Abdulloh va tuyalar orasida qur'a tashlashni buyuribdi. Bir tomonga Abdulloh, ikkinchi tomonga tuyalar. Bordi-yu qur'a Abdullohga chiqsa nima bo'ladi? Holing nima kechadi, sho'rlik Fotima? Abdulmuttalib bir tomonga o'g'li Abdullohni, ikkinchi tomonga 10 ta tuyani qo'yib qur'ani boshladi. Qur'a har gal Abdullohga chiqqanida tuyalarga 10 tadan qo'shib bordi. Qur'a shu yo'sinda davom etdi. Tuyalar 100 taga yetganida qur'a tuyalarga chiqdi. Abdulloh o'rniga tuyalar qurbon qilindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam men qurbonlikka atalgan 2 insonning zurriyotiman deganlar. U zot Ismoil alayhissalom va otalari Abdullohni nazarda tutganlar. Bu tuyalarga chiqqan qur'a o'qi. Alloh seni qutqardi o'g'lim Abdulloh. Ey Quraysh sayyidi, nega o'g'lingizni uylantirmaysiz? Abdullohni Bani Zuhradan Omina binti Vahbga uylantiramiz. Nima deb o'ylaysiz? Nega Abdulmuttalibga musibat ketidan musibatlar yog'ildi? Bu musibatlar Abdulloh qurbonligi bilan tugab qo'ya qolmay, Baytullohgacha yetib bordi. Shunday qilib Yamanda urush nizolar boshlandi. Bu Makkani ham chetlab o'tmadi. Men Abrahaman, Habash sarkardasi. Hech kim mening amrimga qarshi chiqishga botin olmaydi. Ammo hukmdor Aryot, Men bor ekanman. Uni hukmdor deya ko'rma. Aryot siz bilan Yaman taxtini talashmoqda, ulug' hukmdor. Unda Yaman taxti uchun jang qilamiz. Menda bir fikr bor. Qani ayt, vazir. Habash qo'shini o'zini o'zi qirgandan ko'ra, ikkingiz yakkama-yakka olishing. Yaxshi fikr. Nasroniylar qoni behuda to'kilmasligi kerak. Aryot bilan yakkama-yakka jang qilaman.
bo'ladi. Labbay hokim. Agar jang maydonida Aryotga yengilayotganimni ko'rsang, zudlik bilan uni o'ldir. Amringiz bosh ustiga hukmdorim. Abraha kurashda hiyla bilan g'alaba qozondi. Atvada Aryotni o'ldirdi. Aryotning qo'shini ham Abrahaga qo'shildi. Shu tariqa u butun Yamanni qo'l ostiga oldi. Ey vazir, eshitishimcha arablarda Baytul Harom degan muqaddas bino bor ekan. Ha, shunday hukmdorim. Men Yaman qo'mondoni Abraha, Habash hukmdori, Baytul Haromning o'rnini bosishi uchun Qullays nomli kanisa qurdim. Lekin arablarning qalblari o'sha baytga bog'langanda. Men uni buzaman. Shunda Qullays tijorat markaziga aylanadi. Ha, shunday qilsak, Arabiston yarim oroli forslarga qarshi himoya qo'rg'oniga aylanadi. Donosan, vazir. Tinchlikmi, Fotima? Hatta harakatlaring meni xavotirga solyapti. Abdulloh Shomda ushlanib qoldi. Yo'lda biror narsa bo'ldimikin degan xavotirdaman. Omina ham homilador. U ham tashvishlanayotganidan qo'rqyapman. Qo'rqma. Biz safar mashaqqatlariga odatlanganmiz. Kelining esa Qurayshning oliy nasab ayollaridan. Xavotirga o'rin yo'q. Rasulullohni madh etay toki go'zal orzularim ushalmay qolmas. Men madh etajak shunday insonki sifatlarga hech zot teng kelolmas. Allohu akbar, Allohu akbar. Birodarim imom, Rasulullohning dunyoga kelishlaridagi payg'ambarlik alomatlari haqida nima deysiz? Yaman hukmdori Robiya ibn Nasr tush ko'radi. Soqchilar! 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 Amringizga muntazirman, hukmdorim. Huzurimga kohin u sehrgarlarning kattasini boshlab kel. Darhol tez. Amringiz bosh ustiga. Qanday tush ko'rdingiz, hukmdorim? Agar haqiqatan o'z ishingni ustasi bo'lsang, qani mendan oldin o'zing aytchi, Satih. Zulmatdan chiqqan vulqonni ko'rgansiz. So'ng vulqon qiyalik yerlarga tushdi va barcha jonzotni yedi. Ha, tushimni to'g'ri topding, Satih. Xo'sh, buning ta'biri haqida nima deysan? Tushning ta'biri Habash lashkarining Yaman yerlariga kelib tushishidir. So'ng Adan tarafdan Sayf ibn Zu Yazan ularga qarshi chiqib, Yamandan quvib chiqaradi. Hukmronligi uzoq davom etadimi? Yo'q. Uni ma'sum bir payg'ambar to'xtatadi.
Ma'sum payg'ambar kimning avlodidan? U G'olib ibn Fihr ibn Malik ibn Nazr avlodidan. Uning hukmdorligi qancha davom etadi? Hukmdorligi ummati orasida dunyo turguncha davom etadi. Rasulullohning dunyoga kelishlarida payg'ambarlik alomatlari ko'rina boshladi. Rasulullohning dunyoga kelishlarida payg'ambarlik alomatlari ko'rina boshladi. Omina o'zini juda ajoyib his qilyapti. Nega, bekam Fatima? Aytishicha, tushida ichidan nur chiqib, Shom o'lkasidagi qasrlarni yoritganini ko'ribdi. Yodingizdami, bekam? Bir ayol o'g'lingiz Abdullohning peshonasida bir nur ko'rganini aytgandi. Ha, u o'g'lim bilan turmush qurishni istagandi, lekin o'g'lim Ominaga uylandi va bu nur unga o'tdi. Abdulloh vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. Abdulloh vafot etdi. Abdulloh vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. Ey Quraysh ahli! Abdulloh vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. Abdulloh vafot etdi. Abdulmutalibning o'g'li vafot etdi. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Robbimiz ularga o'zlarining ichidan ularga oyatlaringni tilovat qilib beradigan, kitobni va hikmatni o'rgatadigan, ularni poklaydigan payg'ambar yubor. Albatta sening o'zing aziz va hikmatli zotsan. Baqara surasi 129-oyat. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Muslima Qodirova. Ilmiy muharrir Abdul Azim Ziyouddin. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Qobil Sobirov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Shohruh Shahobiddinov. Muharrir G'ayrat Saydullayev. Rejissyor assistenti Davron Madiyor. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvahid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda
shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanadi. Birinchi fasl, ikkinchi qism tugadi.